Dollar kursi ko'tarilgan sari talabani hayoti qiyinlashib boradi degan naql bor yurtimizda. Ayniqsa mana oraliq payt hali ustozlar mana turib olib, 77 ta paragraf ichidan bitta so'zni topib kelasan deb turib oladimi yoki 27 ta referat berib, o'rtasiga bittasiga mavzu, men tushimda ko'rgan mavzuyimni topib kel deb turib oladimi? Qiyin, talabaga qiyin. Endi yo'llari bor, haligi bitta aqlli bola bo'ladi har bitta gruppada, aqlni monopoliya qilib olgan aql monopolisti, ana shu bolaga yalinish kerak. U bola ham, bilsanglar, oraliq paytida maykasiga galstuy taqib turib oladi, u qimmat qimmat hoji akalardan bo'lib olib. U bolaga ham ish bermaydi. Endi староста deyishinglar mumkin, староста larda, bilmayman, tabiat tarafidan berilgan inom bor. Yer yuzidagi староста lar 90% Jaku bilan birga qo'yganda ikkosini IQ 9 bo'lib qoladi qanaqadir. Yordam kutishda anaqasi yo'q. Yer yuzi ahli studentlarga yordam qilmayotgan bir paytda men baribir bir yo'lini topib kelaman. Baribir manaqa botlardan foydalanish kerak. Mana, ko'rib olinglar. Aqlli talaba bot, shu bot, bu feyklari chiqib ketgan, qaysidir bitta poraxo'r ustoz ochibdi shekilli feykini. Eng qimmat ish 5000 so'mdan bo'ladi.